O'zbekistonda turizm talab darajasidami? Bizlarga sharshara degan joy bor. O'sha sharsharalarda ketda yo'l muammolari qiynayapti. Bu yo'l muammolari turistlarni ham borishiga to'sqinlik qilyapti. Bizni xizmat ko'rsatishi talab darajasidami? Hozirgi kunda talab darajasida emas. Yo'lni yaxshilaylik. Mablag' faqat Samarqand, Buxoroda aylanmasin. Boshqa hududlarimizga ham yo'l arteriya sifatida qon tomiridan oziq-ovqat yetib borsin degan ma'no bor. Ichki turizmni yaxshi qilmasdan turib tashqiga tayyor bo'la olmaymiz. Biletning narxini balandligida muammo bo'ladi. Qani ichki turizm qayerdan rivojlanadi bunaqada? Yetmaymiz-ku. Hadib negativ ko'rmaylik. Xorazmga borish Dubayga borishdan ko'ra qimmatroq. Ular haqiqatan subsidiya berar ekan. Qanaqa bo'lsa ham odam mob kelish kerak. O'sha uyingiz qayerda ko'rinishi? Qancha suv? Ana, men sizlarga olib bermoqchi bo'lgan javobim. Hamma universitetga turizm fakulteti qilinyapti-da, bolalar mehmonxonaning eshigini ham ochib ko'rmagan. Gapirishyapti, taklif berishyapti, bir-birini bosqichmoqchi. Maqsad nimani tanlashyapsizlar? Assalomu alaykum, Yangi hayot ijtimoiy-siyosiy to'qishuvi efirda. O'zbekistonda turizm talab darajasidami? Bugun shu haqda gaplashamiz. Dasturimizni boshladik. Yurtimizda 7400 dan ortiq obyektlar bor. Ya'ni bu obyektlar tarixiy obidalar, sayyohlarni jalb qiluvchi joylar. Va bugungi kunda biz yetarli darajada sayyohlarni mana shu obyektlarga jalb qila olyapmizmi? O'zi turizm O'zbekistonga nima uchun kerak? Va mana shu obyektlarni ko'rsatishda, targ'ibot, tashviqot ishlarini amalga oshirishda nimalarda muammolar borki, biz bugungi kunda sayyohlarni yetarli darajada mana shu obyektlarga, davlatimizga, turistik joylarga jalb qila olmayapmiz? Birinchi beradigan savolim. Bugungi kunda O'zbekistonda turizm talab darajasidami? Uni rivojlanishi uchun nimalar qilishimiz kerak va qanday muammolar bugungi kunda bizni qiynayapti? Turizm qo'mitasidan vakil marhamat Bekzod aka Murodullayev ushbu savolga javob bering. Demak, yuqorida aytib o'tdingiz, O'zbekistonda bugungi kunda 7400 dan ortiq moddiy va madaniy meros obyektlari mavjud. Ushbu madaniy meros obyektlarining 209 tasi UNESCO'ning ro'yxatiga kiritilgan. Shuningdek, O'zbekistonda bugungi kunda 1000 dan ortiq nomoddiy madaniy meroslarimiz mavjud. Bugungi kunda O'zbekistonda turizm talab darajasi deb ayta olamiz. 2016 yilda davlatimiz rahbari tomonidan O'zbek turizm milliy kompaniyasini turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasiga aylantirilgani bu turizm sohasida amalga oshirilgan ishlar uchun asosiy qadam hisoblandi. 2022 yilda 5 million 400 dan ortiq xorijiy sayyohlar tashrif buyurgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2023 yilda 6 million 700 ga yetdi. Albatta, bu bo'yicha bugungi kunda ishlar izchil davom ettirilmoqda. 2024 yilda esa xorijiy sayyohlar sonini 10 million nafarga yetkazish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bir yilda, bir yil mobaynida keladigan sayyohlarni. Hozir mavzuga oid bir yurtdoshimizni taklif qilmoqchiman. Urgut tumani Tersay qishlog'idan Sharofiddin Hasanov. Marhamat. Men turizm sohasi bo'yicha 2012 yildan boshlab ishlayman. 2022 yil Obod mahalla qishlog'iga tushdi. Turizm qishlog'i bo'ldi, nomini oldi vazirlar kamasi qarori bilan. Hozirda juda sayyohlarimiz ko'p kelyapti. Ayniqsa Fransiya, Daniya, Ispaniya, Italiya, keyin Moldova davlatlaridan kelyapti. Tirsak qishlog'iga hozir turizm qishlog'i bo'lgan. Uchta oilaviy xonadonda mehmon uylarini ochganman. Hamma sharoitlarini qilib, keyin bizlarga sharshara degan joy bor. Juda katta sharshara, o'sha sharsharalarda ketda yo'l muammolari qiynayapti, ayniqsa. Bu yo'l muammolari turistlarni ham menimcha borishiga to'sqinlik qilyapti. Juda qiynayapti. Bizlarda 6 oy qish bo'lsa, 6 oy yoz bo'ladi. Endi turistlar asosan bizlarda bahor martdan boshlab keladi. Martdan boshlab to oktyabr, noyabrgacha. Juda bahovo, toza joylar. O'zi Tirsak qishlog'i haqida to'g'risi bu joyni so'limligi, chiroyli tabiatga ega ekanligini ko'pchilik bilmas ekan. Chunki aynan u haqda rolik joylanganda ijtimoiy tarmoqda bu qanaqa qishloq ekan, qanaqa tabiati bor ekan deb kuzatganimizda odamlardan izohda so'raganimizda xuddi Parkent, Bo'stonliq kabi juda ham so'lim go'shasi bor bo'lgan qishloqlardan biri ekan. Demak, hozir dunyoning rivojlangan Yevropa mamlakatlarida mana shu qishloqni dunyoni narigi chekkasida turib bilib kelishyapti. O'zimizdagilar hattoki bilmaydigan qishloqni. Ular qayerdan eshitishyapti? Mana ertaga o'zim mana hozir kutib olamiz. Yana 13 ta Fransiya davlatidan kelyapti, Promoy, Tirsakka, Italiyadan kelyapti 6 ta. Aynan Tirsak qishlog'i hozir mana turizm qishlog'i bo'ldi-ku, nimasi bilan o'ziga jalb qilyapti turistlarni? Mehmondo'stligi bilan. Aholimiz juda mehmondo'st. Mana bu eski nimalardan gilam to'qishadi. Keyin sigir sog'ishadi. Tandirdan nonlar yopishadi.
samsalar, kök samsalar. Keyin tog'da chiqib aylanishadi mana bu. Ha, odatda endi bularga misol uchun tarixiy obida bormi deb so'rayapmiz. Turizm uchun madaniy yoki arxitektura obidasi bo'lishi shart emas. Ayniqsa Samarqand, Buxoro yoki Qashqadaryoning o'rtasida joylashgan hududlar tarixiy obidadan charchagandan keyin yangi narsa uchun, tabiat uchun, ovqat uchun keladi. Aynan etnoturizm deydi akamiz tashkil qilgan hozirgi oddiy uydagi o'zbek xonadonini qishloq hayotini aks ettirib berayotganligi bu hammasidan ham qadrli. Ya'ni asosan Fransiyada Provans hududida emasda shahar hududidagi aholiga bu juda egzotika. Endi hozir bular aytayaptiki, asfaltlar qildirish kerak. Balki ular o'sha qing'ir qishiq yerlardan yurish uchun kelayotgandir. O'shani fayzi bor. O'sha yo'llarni o'zgarishi fayzi bor. Fayzi baland pastlik, sekingina mashinalar mamla qilib borib qishloqqa kirib boradi. O'sha qadimiy zamonni eslatuvchi. O'zbeklarni yashab o'tgan davr bor-ku, ilgargi qishloq hayotimiz. O'sha sigir sog'ishlar, tandirdan non yopish, ertalab somsa yopishlar bor. Qozonda olov yoqib, oldingizda ovqat qilib bersa, u bir turizm uchun bir boshqa narsa. Beshik. Mana oddiy bir misol tariqasida aytadigan bo'lsak, bizda mastava degan ovqatimiz bor. Hamma xonadonda bular hammaligi qilishadi uyda. Uyda qilib yeganingiz bir boshqa. Odamlar bolalar yig'ilishadi, 2-3 ta mashinada yig'ilib 100 kilometrga bochkaga borib masala ichib kelishadi. Agar meni gapim yolg'on bo'lsa, mana shu odamlar etsin. Haqiqatni gapiryapsiz. 100 kilometrga borib bir kosa masala uchun. Nima uchun? Mastavani olovda, o'choqda qavurib qilishadi. Shunaqangi mazasi chiroyli, shirin, mazali qiladi. Keyin ozgina suzma solib berishadi. Mazza qilasiz. O'sha yerga borib 100 kilometrga borib mastava ichib kelishadi. Bu degan so'z. Agar o'sha yerda insoniyat uchun bir qiziqarli bir narsa bo'lsa, uni orasi uzoq yaqiniga qarab o'tirmaydi. Bu joyga borishadi. Yo, mana bir narsani aytib o'tishim kerak. Bejizga men bu narsani aytmadim-da, Barnopa. 2 yil oldin Samarqandga borganimizda, o'sha qumliq yerlarni asfalt qildirishdi va u yerni bir aholisi aytayaptiki, hozir uylarda Samarqandda mehmonxonalar ochishganki, biz dedi, turistlar dedi, aynan o'sha qumli yerlarimizni ko'rish uchun mana shu yerdan yurish uchun kelishadi, kelib turib aytish, bittasi aytibdi. Men o'tgan yili hali qadimiy qumlik yerlardan yurgan edim. Bu yil biz xuddi biz Fransiyaga o'xshatib zamonaviy asfalt yotqizibsizlar. Oldingi Samarqand qolmabdi deyapti-da. Ha, shu narsani ular xohlab ko'rgan kelishadi. Shuncha asfalt qilib qo'ysangiz, balki sayyohlarni ketuzirib qolar. Qochib ketadi sayyohlar o'shanda. Men aytmoqchimanki, bu zonada sizlarda tirsak turdi arzon uylar bor ekan, to'g'rimi? Hostellar o'tgan, lekin O'zbekistondan ham borib mehmonlar bemalol aylanib, o'sha yerda bir kecha, ikki kecha yotib ketar ekan, to'g'rimi? Necha pul shu yerda bir kun masalan dam olib, bir sutka? Yevropadami yo o'zimiz ichki turizmmi? Necha pul bo'yapti bizga borsangiz? 100 ming so'm. Bir sutkaga 100 ming so'm. Ichanqalada 150 ming, 140 ming yaxshi hostellar bor. Buxoroda ham shunaqa 100 mingga ham shunaqa chiroyli hostellar bor. Именно Buxoro sharoitida variant qilib qo'yilgan, ya'ni qadimiy juda zo'r ichki turizmga ideal, shunaqa zo'r joylar. Demak, hamyonbob narxda hozirgi paytda mehmonxonalar. Da, hamyonbobda. Va shuning uchun ham ichki turizm sekin-astalik bilan boshqa yillarga nisbatan mana shu yillarda juda yaxshi rivojlanyapti. Kim bizda chet eldan kirib kelgan mehmonlarni kutib oladi va ularni fikrini bilasizlarmi? Bizni turizm o'sha xizmat ko'rsatishi talab darajasidami? Sayyohlarni nazrida kim? Demak, hozirgi kunda talab darajasida emas. Nimaga? Chunki hozirgi kunda mehmonxonalar. Birinchi, biz endi mehmonxona boshqaruvi bilan shug'ullanganimiz uchun mehmonxonalar to'g'risida gapirmoqchiman. Mehmonxonalar kadrlar yetishmovchiligi juda katta. Chunki yangi joylar ochilyapti. Yana savol tug'iladi-da, qurilayotgan mehmonxonalar sayyohlar bilan to'layaptimi yoki bo'sh turibdimi? Aksar mana Toshkent shahrida aprel oyida juda katta bir muammolar bo'ldi. Mana kechasi bilan ham ishladik. Telefon qabul qilib joy yo'qligidan. Toshkentda joy yetmaganligidan kechasi bilan mana ofitsialni nima deydi o'sha davlat rasmiy davlat tomonidan taklif etilgan rasmiy delegatsiyalarga hattoki joylar yetmay qoldi. Respublika bo'yicha-chi mana Toshkent misolida olyapsiz. Demak, aprel oyidan bilyapmiz sayyohlar. Demak, mart, aprel, may oylarida Samarqand, Buxoro ham xuddi shunaqa ahvolda. Hattoki ba'zan bo'ladi, poyezdlarga chipta topolmayapmiz. Hattoki samolyotlarga mana shu oylarga chipta topolmayapmiz. Poyezdlarga chipta topish muammo. Agar uni 2 oy, 3 oy oldinda. Muammo bo'lmaydi, biletning narxini balandligida muammo bo'ladi. Bor, qimmat. Masalan, Xivaga bormoqchi bo'lsangiz 900 ming so'm. Qani ichki turizm qatdan rivojlanadi bunaqada? Siz 900 mingga bilet olib borasizmi Xivaga? Yo'q, albatta. Mana yaqindagina Namanganda gullar festivali bo'yapti. Biz ishxonadagilar bilan surishtirdik.
Bilet yo'q. Na samolyotga bor, poyezdga bor, plaskart. Mana obshi, ha, obshi vagon. Qanday bu ichki turizm rivojlanadi? Mana hozir misol, qani ichki turizmda Samarqandni borib ko'rganlar bormi? Buxoroni borib ko'rganlar bormi? A siz borgansiz, opa, bilaman. O'zbekiston kezib chiqqan. Chunki ichki turizm rivojlanishda orqada, chunki ta'sir qiladi. Poyezdlarimiz yetarlicha emas. Biletlar qimmat, samolyotlarimiz qimmat biletlari. Reyslar kam, haftasiga bo'lsa bitta yoki ikkita. U ham narxi osmonda. Qani havo yo'llaridan kimdir bormi, gapirsin. Haqiqatan, anaqa u endi bileti nisbatan balandroq narx navosi. Lekin Chorvoqqa 1 soatda yetib olasiz, mashiningizda o'tib turish qiyin. Amirsoyga bir borib ko'rdingizmi? O'tdagi narx navo bot uli otvorga. Masalan, oddiy aholi biz ishlab tursak ham o'tda mazza qilib 2 kun, 3-chi kuniga uje pul tugaydi. Pulimiz yo'q, uje yetmaydi. Nima endi o'zbek xalqi yaxshi joyda dam olmasligi kerak? Bizga ham dam olishimiz kerak-ku. Nima endi bizga ham servislardan foydalanmasligimiz kerak? Yusufxona bor, mana Yusufxonaga chiqing. Qanaqa o'rmon zonalar bor, qanaqa arzon mana. O'zi ichki turizm qachon rivojlanadi? Qachonki aholini daromadi oshsa, agar daromadi oshmasa, mana Toshkentning chegarasiga ham yetib bormaydi. Puli bo'lsa, o'sha puliga yarasha uzoqlashishni boshlaydi. To'g'ri aytdilar, bular ham mana Xorazmga borish, aynan o'sha Urganchga yoki Xivaga borish, Dubayga borishdan ko'ra qimmatroq. Dubayga borish 70 dollar, mana 70 dollarga borib, 70 dollarga kelasiz, men bitta menga bir qiziq tuyulgan narsa, 70 dollarga o'sha payti umumiy hisobda gastinsalar bilan bir 350 dollarmi shunaqa bo'ladi. Taxminan bir 70 dollarlar deb men o'zimcha hisoblagandim. 70 dollarga men O'zbekistondan Dubayga bordim-da, 85 dollarga keyin qaytayotganda, endi yukim bilan gastinsadan Dubay Marina dedik, o'sha u yoqdan anaqa samolyotgacha keldik. 80 dollar taksi qimmatroq samolyotdan. Nimaga deganda, ular haqiqatan subsidiya berar ekan o'sha havo yo'llariga. Qanaqa qilib bo'lsa ham odamni olib kelish kerak ekan. Qanaqa qilib bo'lsa ham Dubayga o'ta arzonda, mana Chorvoqqa chiqqandan ko'ra yoki Urganchga borgandan, Xivaga borgandan ko'ra Dubayga borish oson, lekin borganingizdan keyin pulingiz ketaveradi. Eng oddiy ovqatlaringizga mana bitta o'tirib ovqatlanishim bitta o'zimga 50 dollar pul ketardi. Bizda misol uchun 5 dollar yo 6 dollar, 7 dollar 50 ming so'mdan 70-80 ming so'mga bir normal ovqat yesangiz bo'ladi. Misol tariqasida aytaman, o'zimizning milliy taomlarda. Ular mana tashqi turizmni rivojlantirish uchun avvalambor mehmonni olib kelib olish kerak. Olib kelib olinglar, o'zimiz bu yog'ini bilamizdir kanda. Bu dunyo tajribasi shunaqa hozir. Zo'r narsani gapirdingiz. Mana shu narsaga men nimaga uchun bu darajada u yerga 70 dollarga borayotgan yurtdoshlarimizni eshitib og'zim ochilib qoldi-da. Hattoki mana aytganlardek, o'zimizni Xivaga shunaqa narxda bora olmayapmiz ba'zanda, to'g'ri kelganda. Lekin bitta abet puli 50 dollar. Tasavvur qiling. Toshkentdan misol uchun Dubayga borishingiz 70 dollar. A men taksiga o'tirdim 80 dollar. Xizmatlar qimmat, lekin borish arzon. Maqsad qanaqa? Qarang, ularning taktikasi qanaqa? Oborib olish kerak, valyutani olib kelish kerak, valyutani kirgizib olish kerak. Mana shu narsalarni o'ylab ko'rish kerak. Oborib olaylik, yo olib kelib olsin. O'zbekistonga o'sha bizda ham havo yo'llari ham adashmasam subsidiyada, bizda temir yo'llar ham subsidiyada bo'lsa kerak, bilmayman, agar mutaxassis bo'lsa javob beradi. Subsidiyani maqsadli, aniq, effektivni effekt beradigan holatda rivojlantirishga. Olib kelsin O'zbekistonga, u yoqqa u valyuta kelgandan keyin ko'payaveradi. Dubayda aytdinglar, tasanno deyinglar. Men o'sha mamlakatda yashaganman, ichini bilaman. O'zim ham ishlaganman, shu. Aynan shu. Konsepsiya birinchi navbatda chaqiruv o'yindi. Sababi Vakaustr bor, mana bo'ldik havo yo'llarini xususiy qildi, qisman bo'ldi, yaxshi bo'lyapti, lekin degan joyi bu. Barno to'g'ri aytayaptilar. Men qo'shilaman fikringizga. Lokal turist, ichki turizmni yaxshi qilmasdan turib, tashqiga tayyor bo'la olmaymiz. Tashqi nimaga? Mana og'zi aytayapti. Qancha uzoqligi bor? Xo'p, Namangan qancha uzoqlik? Necha soatlik yo'l? Mashina yo'lda. Mashina yo'lda 5 soatga bemalol borsa bu. A bu 300 nima degan gap? Agar 300 ga yosh mana o'qiyman yoki talabalar hali gapirmayapmiz, maktab o'quvchilarini gapirmayapmiz. Birinchi navbatda bular borish kerak. Maktab o'quvchilari, talabalar, pensionerlar, albatta ularga 1 yil oldin joy qilib, mana trafik mutaxassisi o'tiribdi, trafiklarni o'sha nimalarni oldini olib qilib berish kerak, hamyon bo'lib, nima bilan, chegirma bilan. Agar buni qilmasak, kechirasizlar, u katta bir dunyoga ko'rsata oladigan
maqtovladigan ko'rgazma bo'lyapti. A uni kim yoyadi? Mana shu yoshlar yoyadi, tilni biladi bular. Bu kichkina bloglar qiladi, nimalar qiladi? Dunyo ko'radi, shundan keyin keladi. Internetda o'tiradigan, o'sha shu sayyohlikka qiziqadigan odamni eshitmaganman-da. Buni qandaydir o'sha reklama qilish kerakmi, shuni qanaqadir shunday joylar borligini, chunki hamma o'sha bitta tochkaga tiqiladi. Toshkentliklar biz shu chorvoga tiqilamiz. Qolgan viloyat o'sha asosan Zominga boradi, boshqaga, lekin o'sha Perevalni o'zi ham juda chiroyli joy. Juda mehmonlar oqimi juda ko'p bizda hozir. Buxoro, Navoiy, asosiy yoqqanlaridan oxirgi borganlaridan masalan Shvetsariya yoki mana Andorra bor davlat, o'sha Ispaniya bilan aniqani orasida Fransiya. O'tga borsangiz, o'sha may aytgandek, masalan, toqqa chiqasiz, mana hiking deydi-yu, chiqdingiz, masalan, mana Большой Чимган bor, katta Чимган tog'iga chiqdingiz. Uychilar qilib qo'ygandek tekinda u uychi. Ichida ba'zi anaqalar bor, masalan, suv, qanaqadir konservalar, boshqa kelgin deydi, mana normalni buzmasdan, qirqmasdan o'zingni orqangdan yig'ishtirib ket. Mana shunaqa narsalar bor-da, jurnali bor, yozib ketasiz keyin. Rahmat, men mana shu davlatdanman, keldim, mana ana qildim deb. Shunaqa narsalari zo'r. O'zbekistonda bugungi kunda tibbiyot turizmi rivojlanmoqda. E'tibor berib qaratadigan bo'lsak, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan O'zbekistonga aynan davolanish uchun kelayotgan turistlarni kuzatishimiz mumkin. Biz bu bo'yicha tizimni ish tashkil qilganmiz. Mehmon tibbiyot maskanlari biz tibbiyot maskanlari ham yem mehmon tizimiga ulangan. Agar xorijiy turist kelib davolanadigan bo'lsa, ular o'sha turizbor to'laydi. Ya'ni O'zbekistonga o'sha nafaqat bu madaniy meros obyektlariga, balki turizmning boshqa turlari rivojlanmoqda. Bu borada Tersak qishlog'i misolida O'zbekistonda tashkil etilgan turizm qishloqlari, turizm ovullari va turizm mahallalarini aytib o'tishimiz mumkin. So'nggi yillarda mamlakatimizda 12 ta turizm qishlog'i, turizm mahallalari tashkil etildi. Ushbu turizm qishloqlariga mana shu 2024-yilning 4 oyligida 608 ming nafar xorijiy va mahalliy sayyohlar tashrif buyurgani ham bu o'sha turizm turlari rivojlanayotgani ifodasi sifatida ko'rishimiz mumkin. Yoki oxirgi yillarda o'sha Samarqandda tashkil etilgan Samarqand turizm markazida 200 dan ortiq xorijiy tadbirlar o'tkazilayotganligi bu o'sha so'zimiz isboti hisoblanadi. O'zbekiston turizm salohiyatini qanday oshirmoqchi? O'zbekiston sayyohlik brendini barcha PR yo'nalishlarda ommalashtirish juda muhim. Xorijlik tomoshabinlar mamlakatimizning sayyohlik imkoniyatlari, madaniyati va milliy taomlari bilan yaqindan tanishish uchun media va axborot maydonida O'zbekiston haqidagi ma'lumotlarni ko'paytirish kerak. Bizda turistik katta imkoniyatimiz bo'lgan holatda biz mana shu sohadan to'g'ri foydalanishimiz bugun dolzarblashdi. Prezidentimiz e'tibor berayotgan asosiy masala turizmni iqtisodiyotda asosiy drayveriga aylantirish masalasi ustida ish ketyapti. Bu juftlik poytaxt markazida qovoq uyi tashkil etgan. Yiliga bu uyga 3 mingga yaqin mehmon keladi. Endi tasavvur qiling, O'zbekistonda bunday uy muzeylari va uy mehmonxonalar ko'paysa, undan keladigan daromad ham oshadi. Investitsiya yo'nalishida ko'rishimiz mumkin, O'zbekiston top 10 ta eng jozibador, investitsiya salohiyati yuqori bo'lgan davlatlar ro'yxatiga kiradi. Bizda turizm salohiyati ham juda ham yuqori. Shuning uchun davlatimizga investitsiya kiritish o'sha xorij davlatlari tomonidan, xorijiy investorlar tomonidan investitsiya kiritishga bo'lgan qiziqish har yildan yilga ortib bormoqda. Aslida xorijliklar o'sha mamlakatdan kelish kerak. Afsuski biz hali doimiy holatlarda 50-60% o'zbeklar uchib ketayotgan bo'ladi. Aksincha sayyohlar emas. Biz demak, agressiv ravishda reklamani ko'paytirsak, bu reyslardan borib biz uchun xizmat qiladi. Endi infratuzilmaga to'xtalsak, ya'ni qonun hujjatlarida aytiladi. Yo'lni yaxshilaylik, bunaqa mablag' faqat Samarqand, Buxoroda aylanmasin. Boshqa hududlarimizga ham yo'l arteriya sifatida qon tomiridan oziq-ovqat yetib borsin degan ma'no bor. Lekin afsuski hozir tanqidimizda nazarda tutishimiz kerak. Har qanday mamlakat turizm dirjavasi bo'lgunigacha 10 yil ma'lum bir infratuzilma muammolariga uchraydi. Chunki faqat iqtisodimiz turizmga bog'liq emas, faqat chunki juda ko'p aspektlarga bog'liq. Demak, iqtisodimiz ko'tarilishida turizm hozircha 2-3% rol o'ynaydi xolos. Chunki xorijdan kelayotgan 2.5 milliard dollar o'tgan yili tushum oz. Bu 10-50 milliardga yetsa, keyin hozirga aytayotgan sohalarga ta'siri katta bo'ladi. Turizmni nima uchun, sayyohlikni nima uchun biz hozir bu ko'rsatuv darajasi olib chiqyapmiz? Bu o'zi juda katta e'tibor berilayotgan narsa. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotlarini aytmoqchiman, statistik ma'lumotlar. Dunyo bo'yicha 2023-yilda sayyohlarni qayd etilishi 1.3 milliard kishini tashkil etgan. Va bu o'sha nima deydi, turistlar tomonidan bozor iqtisodiyotiga qo'shilgan hissa 1.4 trillion AQSh dollarini tashkil etgan. Demak, biz sayyohlarni kelishini,
yana ham ko'proq xohlasak, shunga yarasha sharoitlar yaratib berishimiz lozim. Va bu sharoitlar bugungi kunda tizimli ravishda amalga oshirilayotganligini men sizning so'zlaringizdan bilyapman. Demak, birdaniga amalga oshirilmaydi deyapsiz. Hamma narsa tizimli ravishda. Biz sharoit yaratsakgina ular keladi-ku. Ya'ni o'zini yurtidagi zo'r sharoitdan keyin bizga kelib bu yerda sharoitsizlikka uchrashsa bo'lmaydi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqda bir sayyoh qizni ijtimoiy tarmoqda roligini ko'rib qoldik. Bu ijodiy jamoamiz tomonidan ham ko'rildi. Ya'ni uni aytishi bo'yicha shunday qo'yib o'zini selfiga olib videoga olyapti. Buxoroda hojatxona topolmagan. Ya'ni bir chetdan kelgan sayyoh Buxoroda sayyoh aytayaptiki, men biror bir restoranga kirib, uni shu joydan foydalanishim uchun undan nimadir xarid qilishim kerak ekan, deyapti. Yo'q, hecha munchalik emas. Xuddi shu narsani aytayapti. Demak, ularda qaysidir holat shunaqa negativ fikr uyg'otganki, bu ertaga kim aytadi? Mana ijtimoiy tarmoqqa joylagan u borib yurtiga borib aytadi. U yerdagilar bu yoqqa kelishdan bosh tortadimi? Bu ham bizga minusmi? Krizga to'laqonli qo'shilaman, chunki bizda sanitariya inqilobi degan harakat davom etyapti. Ya'ni u chiroyli qilib qo'yilgan, tozalab qo'yilgan bo'ldi. Birinchi o'rinda mahalliy sayyoh uchun va xorijlik uchun hojatxonalar yaxshilash tizim bo'lyapti. A, demak bu ham inobatga olingan. Olinyapti, lekin kamchiligini aytmoqchiman, bu yerda yutug'ini aytmoqchi emasman. Ya'ni qo'mita va hokimliklar nima qilyapti? Imkon qadar hozir qonunchilik orqali zapravka egalariga katta yo'l bo'yida qanday hojatxona paydo bo'lib qoldi? O'z-o'zidan yaxshilangani yo'q. Soch qo'mita qattiq turdi, sanitariya revolyutsiyasi bo'ladi Hindistonda va Xitoyda bo'lgani kabi. Yaxshi. Endi asosiy o'zgarish nima bo'ldi? Hamma gaz zapravkalari agarda hojatxona tahoratxonasini yaxshilab qo'ymasa, bir oy muddatda yopiladigan degan talab chiqqandan keyin, chunki daromad olyapti zapravka. Hammasini yaxshilashni boshladi. Shundan keyin ekanda o'zgarishlar sezdinglarmi? Muammo raqamlashmaganligimizda. Ya'ni mana Afrosiyob zo'r deymiz-a, turizmda asosiy obyekt deymiz. Endi 3.5 soatda bu 3.5 soatda Afrosiyobga to'xtalamizdi. Mana muammo. Qanday qaytayapti? Minglab foto qo'yish mumkin. Misol uchun shuni aloqa vazirligi bilan temir yo'l o'ylash kerakmi? Misol uchun aytaman. Hojatxona holatida. Hojatxonalar vrodi bor, to'g'rimi? Lekin ilova bormi? Ya'ni odam oddiygina agarda misol uchun qolgan smartfonda hozir menga yaqin bormi? Demak, aloqalash, raqamlashishda muammo bizning muammomiz. Hozir endi men sayyoh Rashidga yana bir narsa qo'shmoqchi edim, shu raqamlashtirish bo'yicha zo'r narsa aytdingiz. Mana chet el tajribasini aytdingiz. Masalan, o'sha Turkiyada ham, boshqa joyda ham ko'p depriljeniyalar. Xohlagan joyingizga, xohlagan shaharga masalan avtobusni bron qilib ketaverasiz-da, zo'r narsa. Mana shu narsa bizda yo'q. Mana o'sha Afrosiyobga bilet ololmaydi, keta olmaydi qayerdadir. Shunaqa avtobuslar ko'p bo'lganda yoki ham sleeping bus deydi-yu, uxlab ketadigan, masalan, Xivaga. Sayyohlik agentliklari turistlarni jalb qilish bilan ham shug'ullanishadimi? Va ularni jalb qilganingizdan so'ng siz va'dalar berasiz, to'g'rimi? Zo'r mehmona, xona, zo'r sharoitlar, mana shunaqa joylarga olib boraman deganingizdan keyin sayyohlar kelgandan keyin uyalib qolmayapsizmi? Bu haqida to'liq fikr beradigan bo'lsam, mana kechagina Gruziyadan hamkorlarimiz keldi. Gruziyadagi hamkorlarimiz aynan Samarqandni bilishadi, Xivani bilishadi, anaqani bilishadi. Ulardan etilgan muammoni men sizga aytib beraman. Birinchi o'rinda Afrosiyobga bilet topisha olmadi. Ya'ni ular bir kun qanchadir muddatga kelgan. Bir kundan keyin Samarqandga borisha olmadi. Va bugun 20-mi, 20-chida buni qaytib ketishadi. Uje Samarqandga borisha olmadi shu bilan. Bora olmay qaytib ketdi. Bu minus. Bu minus, da. Bula aytdilar, to'g'ri, iqtisodiyot bosqichma-bosqich boshqa narsa, nu ba'bir rezultat gapiradi. To'g'ri, to'g'ri. Protsess emas, boshlangan emas, boshqasi emas, rezultat. Mana siz shu jarayondagi odamsiz, shuning uchun sizga shu savol bilan murojaat qilyapman-da. Va targ'ibot qilish borasida biz o'zimizda ham chetda yurganimizda maksimal tarzda chet ellik fuqarolarni o'zimizni tanishtirishga harakat qilamiz. Bundan 4-5 yil oldin mana sayohatga ko'pchilik chiqqan. O'zbekiston desa ko'p davlatlar bilishmaydi. Nima davlat? Pokiston bilan adashtirishadi yoki boshqa davlatlar bilan adashtirishadi. Demak, targ'ibot qilish. O'zbekiston siz bilishmaydi, Samarqand, Buxoro siz bilishadi-yu baribir. Hammasi emas. Hammasi emas. Yoshlarni ko'p bilmaydi, yosh kattalar bilan da gaplashsangiz to'g'ri, ko'pchiligi biladi. Bu degani targ'ibot masalasi ham ya'ni yetarlicha darajada bo'lmayapti. Rezultatga qarab gapirsak, asosan shunaqa Xiva, Urganch, Xiva yo'nalishlari bo'yicha ham bular ham juda ham to'g'ri aytdilar.
adashmasam havo yo'llaridan tashqari bitta reys qo'yilgan. Bu ham kechasiga qo'yilgan. To'g'ri. Bu udobstvo qilish kerak. Udobstvo qilmasa, to'g'ri, asosiy hozir asosiy bir foiz daromadni keltirmayotgandir, lekin nimaga keltirish kerak emas. 2017-yilda mamlakatimizga 1 million 300 turist kirib kelgani, 2020-yilda 1,5 million. Bugun 7 millionga yetdi. Yoki turizm eksportidan, turizm xizmati eksporti bugun 3 barobarga oshdi. 20-yilga nisbatan bu yil mana 2 milliarddan oshdiki, 3 barobarga ko'paydi. Buni tagida nima yotibdi? Buni tagida O'zbekistonda iqtisodiyotning bir strategik tarmog'i sifatida turizmni rivojlantirishga qaratilgan katta e'tibor. Buning uchun iqtisodiy asos yaratildi. Tashkiliy huquqiy asos yaratildi. Turizm to'g'risida qonun 19-yilda qabul qilindi. Prezidentimizning qancha farmoni, qancha qarori yoki hukumat qarorlari qabul qilindi, to'g'rimi? Konstitutsiyamizga hatto kiritib qo'yildiki, fuqarolar O'zbekiston Respublikasining tarixiy, madaniy, ma'naviy, ilmiy va tabiiy boyliklarini asrashi shart ekanligi. Bugun mana joylashtirish uchun joylar yetarli emas, yo'llar yaxshi ta'mirlanmagan, transportda muammolar bor yoki boshqa masalalarni ko'taryapmiz. Agar tahlil qiladigan bo'lsak, bugungi kunga kelib xalqaro parvozlar 37 taga yetkazilgan. Temir yo'lda birgina 2023-yilning o'zida 19-yilga nisbatan 161%ga ko'p yo'lovchi tashilgan. Murod aka, marhamat, Toshkent viloyatidan kelganlar. Men ham xursand bo'ldim, shu ichki turizm, boshqa turizmlar rivojlanyapti. Savolim bor edi, ya'ni nogironligi bo'lgan shaxslar ham shunday imtiyozlardan qanday imtiyozlar bor ular uchun? Biz ham xuddi nogironligi bo'lmagan insonlar bilan o'xshab sayohat qilish xohlaysiz-a, Murodbek? Sayohat qilish xohlaymanda. Mhm. O'shaning uchun qanday imtiyozlar bor shu yo'nalish bo'yicha? Ha, bu yo'nalish bo'yicha albatta umumiy turizm bilan umumiy turizm degan imtiyozlarni aytadigan bo'lsak, ko'p chet el davlatlarida aynan nogironlar uchun kolaskalar tayyorlangan aeroportlarda. Biz ham shuni tashkil qilishimiz. Avvalambor, men bitta narsani aytmoqchiman. Muhtaram yurtboshimizdan men minnatdorchiligimiz nogironligi bo'lgan shaxslar va qariyalar bir yilda bir marta avtobus bilan poyezdda yurish bepul bo'lgan. Men bunga bitta qo'shimcha iltimos qilgan bo'lardim, samolyotda ham qo'shib qo'ysak juda yaxshi bo'lardi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bitta men kamchiligini aytamanda. Mana biz Afrosiyob poyezdga boramiz, bilet olamiz. Nogironligi bo'lgan shaxsga faqat biznes klassda sharoit bor. Qolgan joyda sharoit yo'qda. Keyin mana O'zbek turizm yaxshi kelibsizlar akalar, men bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Pantuslarimiz deyarli yaxshi emas. Samarqandda bor faqat. Pantuslar moslashmagan, bori ham baland. Keyin ko'z ojiz va zaif ko'ruvchi fuqarolarimiz bor-da. Ular ham insonda, ular ham mayli Dubayga bormas, Samarqandga borar, Buxoroga borar va hokazo. Ko'zi zaif ko'ruvchi odam yoniga borib tikilib qarardi. Ko'zi ojiz inson misol uchun uni ushab ko'rgisi kelar. Taxt deganda misol uchun Amir Temur bobomizni taxtlari ana turibdi. Siz, men taxtmaligini ko'rib bilamiz. Ko'zi ojiz qattan bilsin uni. Uni boradi, ushab ko'radi. Uni borib ushab ko'rishga ruxsat yo'q. Endi bu narsa, uchinchisini aytsam, tifla izoq degan narsa bor-da. Ya'ni tifla izoq nima degani bu? Misol uchun ko'z ojiz odamga sharqlab beradi. Bu tasavvurga ega bo'ladi-da. Bu narsalar 0 darajada. Endi men aytardimki, hojatxonalar to'g'risida gapirildi. Hojatxonalar men bor deb o'ylardim. Yo'q ekan. Aznash nogironligi umuman sharoit 0 darajada ekanda. O'zimizni rivojlanishimiz uchun-da mayli Dubayga qo'yilik. Xo'p, mayli biz o'sha Las Vegas va hokazo biz shunchaki harakat qilaylik. O'sha Dubaydan Amerikadan o'tib ketaylik. Bo'l, biz maqsad shu. To'g'ri, juda ham to'g'ri. Sog' bo'ling. Turizm qo'mitasi tomonidan 2023 yil davomida o'sha to'siqsiz turizm, ya'ni nogironligi bo'lgan shaxslar uchun o'sha turizm obyektlarida qulaylik yaratish maqsadida o'rganishlar amalga oshirildi va buning natijasida 2024 yil 12-yanvarda davlatimiz rahbarini O'zbekistonda to'siqsiz turizmni rivojlantirish bo'yicha qarorlari qabul qilindi. Ushbu qarorlarga asosan 2024-2025 yil davomida respublika doirasida barcha turizm obyektlari, madaniy meros obyektlarida nogironligi bo'lgan shaxslar uchun maxsus panduslar,
eshitish qobiliyati past bo'lgan shaxslar uchun surdogidlar va ko'rish qobiliyati past bo'lgan nogironlar uchun o'sha Braille alifbosi maxsus belgilarni o'rnatdi. Shuningdek, planshetlar o'rnatish yo'lga qo'yilgan. Inklyuziv davlat qurish asnosida mana shu narsalar inobatga olinadi albatta, ularga moslashish. Buni ijrosi o'sha bevosita mahalliy hokimliklar hisoblanadi. Shuningdek, bu akamizning savollariga javob beradigan bo'lsak, o'sha 2024 yil yakuniga qadar har bir viloyatda 1000 nafardan nogironligi bo'lgan shaxslar to'liq o'sha viloyat hokimligi mablag'lari hisobidan sayohat amalga oshiriladi. Bu birinchi navbatda Xiva, Buxoro, Samarqand, Toshkent shahridagi to'liq deganingiz bu tekingami? Tekinga amalga oshiriladi. Faqatgina buning uchun o'sha o'zlari istiqomat qilayotgan mahallaga, o'zlari istiqomat qilayotgan o'sha tumanga ijtimoiy himoya milliy agentligiga murojaat qilishlari kerak. Eshitdingizmi Murodjon? Murojaat qilishlari kerak. Shuningdek 2024 yil endi bu chegaralangan, ya'ni 1000 nafardan bu o'sha bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. 2027 yil 1 yanvardan esa barcha nogironligi uchun davlat tomonidan sayohatni xarajatlaridan bir qismini qoplab berish, ya'ni 50% ni qismini qoplab berish 500 ming so'mdan oshmagan miqdorda 100% to'liq davlat byudjetidan qoplab beriladi. Mana Murodjon bilib oldingiz. Menimcha siz qatori hozir bizni tinglayotgan nogironligi bor yurtdoshlarimiz ham ularga berilayotgan imkoniyatdan foydalanishlarini so'ragan bo'lardim. Chunki insonlarga nima deydi, mashina, uy emas, sayohat emotsiya beradi. Emotsiya esa biz uchun butun umr qoladi. Murodjon, siz uchun bu hozir imkoniyat edi, ya'ni bilmaganlaringizni bilib oldingiz va bundan tashqari sizga yana bir sovg'amiz bor. Marhamat. Albatta, bizani Limon Tour kompaniyamizdan Murodjonga bepul Samarqandga sayohat tashkillashtirib beramiz. Barcha gid xizmatlari. Aha, bering. Qabul qilib oling. Xursandligingizni qarang. Xohlasa. Turizm qo'mitasining funksiyasi bu turli xil soha vakillariga eslatib qo'yish, nima qilish kerakligini-da. Mana hozir ham Bekzod turizm qo'mitasi vakili sifatida aytdi. Ya'ni mahalliy hokimiyatlar bunga mas'ul. Panduslarni qilish, joyni qulayligi madaniy meros obyektin egalariga vazifasida, ya'ni bu bitta tashkilotniki emas, o'shani egasi qilish kerak. Bu yil, ya'ni 2024 yilda 145 dan ortiq xalqaro va respublika darajasidagi o'sha ko'ngilochar tadbirlar o'tkaziladi. Agar e'tibor berib qaratadigan bo'lsak, 4 oy davomida 40 ga yaqin shunaqa tadbirlar o'tkazildi va 3 million 200 ming xorijiy va mahalliy sayyohlar tashrif buyurdi. Bu bizning rasmiy saytimizga, shuningdek o'sha xorijiy ommaviy axborot vositalariga targ'ib qilib kelinmoqda. Gapirishyapti, taklif berishyapti, bir-birini diskussiya qilib, bir-birini bosib tashlashmoqchi. Nimaga? Maqsad nimani tanlashyapsizlar? Yurtimiz o'zi jannat makon yurtda yashaymiz-ku. Bizani bitta olmamiz, bitta olmamiz. Qip-qizil bo'lib pishganini, biron tili ildizini tegan narsa qo'yib o'shani qizartirib bera olasizlarmi? Qo'lingizdan keladimi? Yoki shoptolni, yarmini qizil, yarmini sariq qilib bera olasizlarmi? Yo'q. Shunaqangi bir jannat makon yurtda yashaymiz. Oddiygina bir narsa, o'rik. O'rik, 2 donasi 50 dollar desam, ishonasizlarmi shunga? Yaponiyaga kino oldi og'aynim. Ismini aytmayman, borishgan, kino topshirgani. Borib, yuragi og'rib, zo'r inglizchalab tushuntirib, yuragi og'riyapti, 2 ta dori bergan biror narsa desa, 2 dona turshay beribdi o'zimizga, 2 dona 50 dollar bo'ladi debdi. Bunda bir-biriga qarimdan kelib ko'rib, urumi, ikkinchisi ham qarab, uru debdi. Bu yana znamenitli rejissyorimiz, hozir hammangizni tanishtiray desam. Urud. Yaponiyaga bittasi bor, bilasiz. Ikki rolli bor. Apteka yo'q. Shuni 50 dollarga olaman desa. Ha, debdi. Xolasang, tuzalish xolasang, ol debdi. Yurakka eng zo'r dori, quvvat bo'ladigan mana mana shu urib debdi. Voy, bizada debdi, bu yerda yotadsa, jinni ekansanlar debdi. Ha, yeyish kerak, uni terib olish kerak debdi. Uni bizga olib kelib debdi, 50 dollardan olib yedi odamlar quvvat bo'lishi uchun yurakka. Da, mana biz qanaqa yurtda yashaymiz? Yoningdan oqqan suvni qadri yo'q. Mana qanaqasiga yetasizlar? Buni yetkizib berish kerak-ku. Hamma bizani olmamizni mazasiga, bizani olmamizni mazasiga eshiting. Yer yuzdagi olmaning mazasi to'g'ri kelmaydi. Birontasini. Qo'l mevalarga gap yo'q. Uzumlarimizni qarang. Faqat uni yetkizib berish kerak, anular kelib mazasini ko'rsin. O'sha mana bu sizlar maqtab o'tgan anu o gastinselarni oldida bir agar iloji bo'lsa bitta bo'lsa ham hali nima deydi bir tup uzum bo'lsa-di bir yog'ida anaqa Husayni bir yog'ida Damskiy palchiga yoki bo'lsa bir yog'ida Rizamat o'z qo'limini ham olib yesa mana bunday qilib olib bunday yesa qanaqa anaqa kayf bo'lsin notori maza bo'ladi a o'sha turist mana men Yaponiyadan keldim endi tasavvur qiling Yaponiyadan keldim deb
eşlik. Japonya'dan geldim. Özbekistan çıralı eken. Sırada arinda maşini var mı? Ha var dediler. Bula afkini bulan maşinasına abirdiler. O kança $200. Hop böyle aldım. Ben Samarkand'ı oynayıp kim akşama. Yol mu yol git olma. O kanda çıralı, kanda çıralı. Yolda kımız oldu. Bulmasam bu bir yanı kımızı. Bu bunda bunda mazakla sandı. Maktadılar. Bunda karısam kok somsa. Onu yedim, onu içtim. Yolda karımdan da akı oldu. Hayati manada gəpirilu. Da, da. Ben o adamım arvattı, benim arvama. Kaka tohtayım biz. Aptekeyi tohtayıp, okey, şimdi mihmanı dekip, sınsın yok, mümkün ama bizanki işlemiydi dedi. Nakli başarıyız yıkarıp işlemiydi tuvalet dedi. Bana burada kıçkına gidin dersi et veremem. 90. yıl Gruzin film geldi, Gruzya filmdi. Levan Zakarashvili, ular diken film avatıydı. Şurada, Yengöl'de Siyomka'dan kevat kendimizde bir çoğunada tohtayıp aç kıldırdı. Aç kıldırıp, şimdi aç karşılığında bitti yedi dedi. Halik adam değil, bakır vardı. Bütün çoğunda oturgan adamla indi, aşk orla. Bu hayat, bu gün vakıya. Sakrap çıtırı, bu... Demi bakır vardı bu dedi. Umrumda bu ne kadar şirin avukat yemeyken ben de vardı. Vah! Şuna kadar... Ki şimdi şunu yapır vardı, goya ki atrafta gülü uruş vardı. Tıpa ne, mayın şey! Ya da koy, goya, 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 hayran kaldım. Aşımız şunçalik güzel şirin bolarken bedavam. Bana kanaka bölüş gereği. Bunu prosti yetkisi biriyle şuna kadar kol meyve şuna kadar kovun tarvuzlarımız var. Tarvuzlarımız bana. Siz tarvuba tarvuz taşvukat işlerde şugulan siz bolarken. Albatta. Aktörüm. Profesyonel aktörlerim. Deyem. Ben tarvuz. Tarvuzu alayım değil mi? Adi meyvelerimizde. O şey Rusya'da tarvuzu alayım değil mi? Sen tarvuzu alıp mazasını koruyun. Yaşayın. İndi şu tüde etip getin kamera doğru sipsi. Hakiki mazasını korsa anı götürür. Bu tarvuz katkı dedi. Mani o şey tarvuzu makanına abar dedi. Ha palızdan bitti tarvuzu alıp, bunu da soyup yese. Uz kuzumu nem korup. Kanaka bir maza. Kanaka turizm. Ben bu adam açıp dile, ben kursağım buldum, bir de sorularım vardı. O şey uyları, kanakayken, benim için saman suabası gerek, o şey için bizden yaşayıp otken davranımızı ula havas kattı. Bize ula 2005 yılda karan, bizler de geldi turistler. Yerde yat kizledi, kızıktı. Tukuma giremle de yatıştı, ponisil kuyduk, sivit yokuydu, sivit yokuydu. Ha, hadir karan, bize de unaka, unaka, abay, baba yemez. Şunca milli kaştala kıp koyunmaz. Karan, yerde gene, yerlikte İtalya'dan girip, Kaşkadarya'dan 25 kilometre uzun kapı girip, piyada, eşek taşıl kıyama, ot taşıl kıyama. Sağolun vardı sizce. O işe uyuyuz. Kayraka korunuşa. Milliçi uyu. Milliçi yok. Suha kanaka. Gül suha. Ha? Pancak suha. Pancak. Loy suha. Loy suha. Ana. Ben sizlere o bir mahkumun cevabım bile. Bugün birinci burgerde. Hama cöyde burger buladı ki ustazım aittı. Her zaman da burgerim çakıp dursun dedi bunlar dedi. Kup kulak koymasın dedi. Dur gafle gafle. Sen o işe turistler izgeçi ertelep sigiri sağım birindi. Isık içirin. Kozonda süt pişirip veriyorum ben. Sarıyor sağ veriyorum ben sarıyor. Ana onu mazadı var. Bizi yan bargilerimiz. Adresinizi vereyim bize. Adres veriyoruz. Saman su hakkı baraman legin. Gördünüz bu ne kadar reklamadan ki kayısı turist kemiydi bunlar. Bir deneleriniz var mı? Bir deneleriniz var. Kaklinde var. Akşam yatsanız bülbülü davuşu uykunuz kemiydi. Anne, devam edin. Kaklinde davuşu. Masakını yapmış. Varamız. Hayır. Kamata kemen amaka buyuruyan var, buyuru, şakallar var. Rasul, o ki o geç kalimiz mi? Ha, hammasın şaraydı var. Su, bir darya su akı yaptı, balıklar var. Varamız. Karan 2013 yılda 3'te mimokhanamız var. Hazır 50'te gitti. Asasi muammadan chetda qolib ketyapmiz. Mana turizm rivojlantiramiz, havo yo'llarini to'g'rilaymiz, transportimiz yaxshi bo'ladi. Lekin bu kelayotgan turistlarga xizmat ko'rsatadigan kadrlar yo'q-ku. Qani kadr? Ekspert o'zini kim? Men ekspertman. Men 4ta universitetda leksiya o'qiyman. 4ta universitetda. Universitetlarimiz soni ko'p. Hamma universitetga turizm fakulteti, mehmonxona xo'jaligini tashkil etish va boshqarish fakultetlari qilinyapti-da, bolalar mehmonxonaning eshigini ham ochib ko'rmagan. Nimaga? Nimaga? Yo'q. Yo'q. Nimaga ko'rmagan? O'qituvchi qo'lidan ushlab gruppani olib bormagan gasinsaga. Men dual ta'lim beraman. Chaqiraman uni. Kel mana mehmonxonam. 8 ta mehmonxonam boshqaraman. Kel Mamutga. Olib kel gruppingni. Men leksiya o'qiyman, va bola tushunsin, ko'rsin. Buni aslida universitetdan emas, maktabdan boshlashimiz kerak. 7-chi, mana qizim 8-chi sinfni bitiryapti, kichkina qizim. Ustozi chaqirib, men ota-onalar majlisida 3 kishi o'tiribmiz.
Ey, baraka topib qurlar, sal qiziqtira olmayapsan bolani. Men olib kel, butun sinfni olganda meni mehmonxonamga olib bor. Men tushuntiray bunga. O'shandan keyin tilga qiziqish boshlanadimi? Mehmonxonada ishlayman degan fikr bo'ladimi? 10-sinfni bitirayotganda, 11-sinfni bitirayotganda bolada aniq mo'njal bo'lish kerak. Men palonchi bo'laman deb. Buni maktabdagi o'qituvchilarimiz, universitetdagi o'qituvchilarimiz bu narsani yetkazib berish kerak. To'g'ri. O'zimiz universitet ochdik. Ana o'sha universitetda ertaga memorandumni tasdiqlaymiz, qo'l qo'yamiz 21-da. Sharqshunoslik universiteti, Oriental universitetiga memorandum qildik. 57 ta praktikant beryapti bizga. Mehmonxonalarimizga bo'lib beryapmiz. Nimaga? Bizni ijtimoiy bir ish qilaylikki, yoshlar qiziqsin. Bizani ertaga, men o'sha 3-4 yildan keyin pensiya chiqishimiz kerak. Bizani o'rnimizni kim bosadi? Demak, kadrlar muammosi ham bor ekan turizm sohasida. Kadrlar muammosi bor. Muammolarni shu bilan birgalikda yutuqlarni ham ko'rdik. Lekin ushbu muammolar nazarimda davlatimiz tomonidan tizimli ravishda yechimi bo'lyapti, ya'ni yechimi berib borilyapti. To'g'rimi? Muammoni bittada hal qilib bo'lmaydi, chunki muammolar ko'p. Har bitta sohada qilinish kerak bo'lgan ishlar bor. Bitta davlat e'tiborini faqatgina turizmga yoki sayyohlikka jalb qila olmaydi, to'g'rimi? Va bu borada ishlar amalga oshirilayotganini ko'rsatuvimizni va ekspertlarimiz fikridan bilish qiyin emas. Va bugun mana Rixsboy akani ham gaplaridan, boshqa yurtdoshlarimiz ham gaplaridan bildikki, yurtimizda borib dam oladigan joylar juda ham ko'p. Biz ular haqida ko'proq bilishni istaymiz, ko'proq ma'lumotga ega bo'lishni istaymiz. Buning uchun ijtimoiy tarmoqda o'sha blogerlar deymizmi yoki mana shunday narsalarni targ'ibot, tashviqot ishlarini ko'proq targ'ib qilish kerak. Raqamlashtirishni juda ham yaxshi yo'lga qo'yish orqali biz sayyohlarni ko'proq jalb qilamiz. Bu ham turizmni rivojlantirishni eng zo'r omillardan biri. Eng asosiysi turizmni rivojlantirish bizning davlatimizga nima kerak degan savol qo'yilgan edi va bugungi kunda u talab darajasidami? Talab darajasiga javob beradigan jihatlari ham bor ekan, javob bermaydigan jihatlari ham bor ekan. Bu ham bugun ko'tarildi. Va eng muhimlaridan biri esa biz turizmni rivojlantirish orqali xalqimizni ish bilan ta'minlar ekan. Va bu albatta investitsiyani kirishiga ham juda katta bir yo'l ochiladi. O'ylaymizki, tez fursatlarda mana shu muammolar hal bo'ladi. Bugunchalik aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Albatta, emotsiya kerak, buning uchun esa sayohat qiling. Yangi hayot ijtimoiy siyosiy tokshousida ko'rishguncha omon bo'ling.